Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Bugun 15 dekabr 2020 yil. O'tgan darsda qo'ziqorin haqida suhbatlashgandik. Bu kam'a, kam'at rus tilidagi trufeli. Trüfel bu shunchaki biz bilgan odatdagi qo'ziqorin emas, balki bir shunday navi hisoblanadi. Rasmda kanalda qo'ygan rasmga e'tibor berilsa, biroz boshqacharoq shakl va turish ko'rinishi va uning o'ziga xos qimmatbaho ekanligi, o'ziga xos foydali xususiyatlari bor ekanligini bilamiz. Aytganimizdek, qo'ziqorinlarning ham turlari ko'p. Bu yerda ma'lum bir o'sha rus tilida trufel deb nomlangan, arabiyda kam'a deb nomlangan qo'ziqorinning navi haqida suhbat yuritgan edik. Bugungi darsimizda lam harfidan boshlaymiz. Bu liban, ladan deb keltirilgan. Arabiyda luban ham deyiladi, lazan ham deyiladi. O'zbek tilida odatda kundur yelimi deyiladi. Abd ibn Marwan aytadilar, üçte narsa bor ki ularni Yamanda uchratish mumkin. Faqat Yamanda uchratish mumkin. Yaman yerlarida ular ko'pdir. Bu ladan, ya'ni o'sha kundur yelimi, za'faron, rus tilida shafran va yo'l Yaman matosi. Diaskarit aytadi, eng yaxshi erkak fimyam bu tomchi shakldagisidir. Endi bu yerda fimyam o'sha uning yana bir nomi. Erkak fimyami unda o'sha Marokash archalarining yelimi aralashtirilgani. Marokko o'sha yelimi aralashtirilgani eng yaxshisi deydi. Ushbu yelim yonmaydi, balki o'zidan o'sha archaning ignalari tutun chiqaradi. Ladan esa o'zidan o'zi bu hech qanday tutunsiz yonadi. Kundur yelimi ikkinchi darajada issiq va birinchi darajada quruqdir. Uning mizoji mana shunaqa. U turli holatlarda qo'llaniladi. Kamdan kam undan zarar bor. Zarari kam mahsulot ekan. U oshqozondagi og'riqlarni yengillashtiradi, qorinda dam bo'lishlarni, yil hosil bo'lishini ketkizadi. Uni turli majun, mazlar ko'rinishida jarohatlar, yaralarga surilsa, yangi to'qima hosil bo'lishini ta'minlaydi. Agar uni taomga qo'shib iste'mol qilinsa, u balg'amni quritadi. Agar uni ko'z dorisi sifatida, dori vositasi sifatida qo'llanilsa, ko'z nurini yaxshilaydi. Agar uni kashnich bilan chaynalsa, turli xil dudoqlik, tilni yaxshi ravon gapira olmaslik holatlarida yordam beradi. Uni taomga iste'mol qilish anglashni yaxshilaydi. Demak, bir narsani fahmlab, anglash, tushunish xususiyatini yaxshilashga yordam berar ekan. Uning tutuni, ya'ni yoqilganda hosil bo'ladigan tutuni turli xil vabolarda, mana epidemiya, pandemiya deymiz, mana shunaqa kasalliklar tarqalganda, yuqumli kasalliklarda juda foydali. Zero u havoni tozalaydi, shirin, yoqimli qiladi va insonning himoya xususiyatlarini mustahkamlaydi. U yaxshi bir nonushtadir. Agar uni zaytun bilan, pista bilan iste'mol qilinsa, garchi chanqoqni keltirsa-da. Uni agar atirgul qiyomi bilan qabul qilinsa, turli xil urologik infeksiyalarda, ya'ni siydik tanosil yo'llaridagi shamollashlar, yuqumli kasalliklar bo'ladimi? Mana shu shamollashlarda juda yaxshi foyda beradi. Hamda tungi enurezda foydalidir. Enurez mana kecha kunda maqola qo'ygandik.
peshob qilib qo'yish, beixtiyor peshob qilib qo'yish. Bunda mana bolalarda ham bo'ladi. Enurez deyiladi. Mana shu tungi enurezda foydali ekan. Rozovi sirop, o'sha pushti rangdagi qiyom, o'sha atirgul qiyomi bo'lsa kerak. Yana buni aniqlatish kerak bo'ladi. Mana shu bilan birgalikda u siydik tanosil kasalliklarida foydalidir. Hozirgi vaqtda mashhur hadislarga ko'ra ladan haqida kelgan bir qancha hadislar mavjud. Ulardan tasdiqlanmagan Anasdan kelgan hadis mavjud. Tasdiqlanmagan deganda bu yerda zaif bo'lsa kerak. Unga ko'ra aytiladiki, uylaringizni ladan va kashnich tutuni bilan to'ldiringizlar deyilgan. Ya'ni xuddi isiriq tutatganday ushbu ladanni va kashnichni tutatib uyni ichini to'ldiringizlar degan hadis bor ekan. Garchi tasdiqlanmagan hadis bo'lsa-da. Boshqa hadisga ko'ra Ali radhiyallohu anhu tegishli bo'lgan hadisga ko'ra shunday ma'nosi shundayki, bir inson unga xotirasi susligidan shikoyat qildi. Va u kishi uzot javob berdilarki, ladanni foydalan. O'sha ushbu kundur yelimidan foydalaning. Zero dar haqiqat u yurakni mustahkam qiladi va esdan chiqarib qo'yish holatini ketkizadi. Ibn Abbos shunday bir ma'lumotni keltiradilar, quyidagi ma'lumotni. Agar inson bir misqol kundur yelimidan olsa va unga bir misqol shakar qo'shsa, uni birgalikda qizdirsa va 7 qultum shaklida och qoringa iste'mol qilsa, u siydik yo'llari muammolari bilan va o'zining xotir parishonligi esdan chiqarib qo'yish xususiyatidan qutuladi. Shu narsani unutadi degan ekanlar. Boshqa bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, homilador ayollaringizga taomlariga ushbu libanni, kundur yelimini beringizlar. Dar haqiqat u agar homila o'g'il bo'lsa, uni yuragi baquvvat, jasur bo'lib chiqishiga sabab bo'ladi. Agar u qiz bola bo'lsa, u go'zal va keng sonli boldirlari sonlari keng bo'lishiga sabab bo'ladi dedi. Abu Nuaym keltirgan ekan ushbu hadisni. Ajoyib. Agar kundur yelimini biroz ivitilgan holatda qoldirsa, so'ng undan hosil bo'lgan suvni och qoringa ichilsa, inson esdan chiqarib qo'yishlik xotir parishonlikdan qutuladi. Vaqtincha xotiraning yo'qolishi odatda sovuqdan bo'ladi. Uning shuningdek quruqlikdan paydo bo'ladigan turi ham bordir. Uni aniqlab olish shundan iboratki, bu quruqlikdan bo'lgan xotirani yo'qolishidan oldin insonda uyqusizlik kuzatiladi dedi. Ushbu turini esdan chiqarib qo'yishning ushbu turini davolash usuli odatda o'sha xullikni keltirib chiqaradigan dori vositalari bilan davolashdir. Ya'ni mana aytilmoqdagi quruqlik sabab bo'lsa, uni xullikni ko'paytiruvchi dori vositalaridan foydalanish kerak. Mahsulotlardan mana oldingi darslarda ham o'tilgan qayerdagi xulligi ko'p bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilish kerak bo'ladi. Qo'llash kerak bo'ladi. Sovuqlikdan bo'ladigan esa aytdik, uni demak isitish kerak mana shu yerda. Aynan ushbu kundur yelimi foydali ekan. Issiqlik jihatdan biz uni 2 daraja dedik. Sovuqlikda 1 daraja. Xotir parishonlik va esdan chiqarib qo'yishlikning bir qancha sabablari bor. Quyidagi sabablar tufayli kelib chiqadi. Bu bo'yin sohasining orqasi, ensa sohasida skarifikatsiya qilish. Skarifikatsiya bu o'sha tilish, xuddi hijomada tilgandek qon oldirish nazarda tutilgan. Shu yerda shunday deb hisobladim.
Demek malum bir noktalarda boynu orqa tomonidan bir hadiste ham yoki hajjamlar biladi bu narsa haqida. O'sha bir nuqta bor dar haqiqat ensa sohasida. O'sha joydan qon oldirish insonni xotirasi pasayishiga sababchi bo'ladi deydi. Unga demak ma'lum bir ko'rsatmaga binoan qarama-qarshilik bo'lmaganda o'sha joydan qon oldirish kerak bo'ladi. Aks holda mana shu xotir parishonlik va esdan chiqarib qo'yishlikka mubtalo bo'lishi mumkin. Keyingi sabablardan bu taomida yashil kashnich va nordon olmalarini iste'mol qilish. Zeleniy koriandr, o'sha yashil kashnich. Biz oldin biroz shu yerda to'xtatsam, oldin uylaringizni shu luban va timyan bilan tutuni bilan to'ldiringlar degan o'sha biroz zaif degan hadisimizda timyan bu yerda tog' jambil bo'lish kerak. Biz kashnich deb olgan bo'lsak, mana bu yerda esa koriandr bu kashnich. Mana shu taomlarga mana shu kashnichni doim iste'mol qilish va nordon olmalarni iste'mol qilish insonni xotirasi pasayishiga, parishon bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin ekan. Keyingi sabablar bu haddan ziyod ko'p g'am-g'ussalik. Inson ko'p g'am-g'ussada bo'lsa, mana shu kasallikka mubtalo bo'ladi. Shuningdek epitofiya, ya'ni bu qabrda qabr toshlarida yozilgan yozuvlarni o'qishlik. Mana shu narsalarni qabristonga borganda u yerdagi qabr toshlarida yozilgan yozuvlarni o'qib yurishlik ham mana shu xotir parishonlik esdan chiqarib qo'yishlikka sababchi bo'lar ekan. Turib qolgan suvga yoki peshobga nazar solish. Peshob aralashgan bulg'angan suvda tahorat olish. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shundan qaytarganlar. Demak, suv tahorat oladigan suvga bir toza bo'lmagan, ya'ni shunaqa mahsulotlardan bu peshob aralashib qolishida mana shu holat kelib chiqishi mumkin ekan. Qatl etilayotgan kishiga nazar solish. Ikki tuyaning orasidan o'tish. Qachonki tuyaning boshi va dumi bog'langan bo'lsa va ular ko'chada ketayotgan bo'lsa, mana shunda ikki tuyaning orasidan o'tganda insonning xotirasi pasayib, demak, parishon holatga kelishi mumkin ekan. Keyin aytilganki, soch, ko'p sochlarda bitlarning bo'lmasligi ajib, ajoyib. Va nihoyat sichqon tekkan, ya'ni chishlab ketgan taomni iste'mol qilish deyilgan. Mana shu sabablar keltirilgan va ushbu luban haqidagi ma'lumotlar yakunlangan shu bilan. Ba'zi narsalarni bilamiz, bir eshitganda bir ajib tuyuladi. Hayotimizda bir urf-odatlar bo'lib ketgan ba'zi irimlar bor. Rus tilida primeta yo bir shunga o'xshagan holatlar deyishadi. Misol uchun ruslarda qora mushuk yoningizdan o'tib ketsa, sizda bir falokat kutadi deydi. Bizda esa supurgini tikka qo'yma, unday bo'ladi. Ko'rpani bunday to'shamagin, bunday bo'ladi. Bu irimlar islom nuqtai nazaridan ularga ishonish va amal qilish lozim emas, kerak bo'lsa man etilgan, chunki e'tiqodiy to'g'ri bo'lmagan holatlar. Endi mana bu yerda keltirilgan ba'zi ma'lumotlar shunga o'xshab ketsa-da, lekin bu tibbi nabaviyda kelmoqda. Imom Suyuti rahimahulloh bu narsalarni keltirmoqdaki, bular bir haqiqatdan zaif bo'lsa-da, balki hadislarda, bir amaliyotlarda ko'rilgan narsaki, uni bir hikmati, biz bilmagan hikmatlari bo'ladi va buni o'ylaymanki, bunaqa irimlar bilan aralashtirib yubormasligimiz lozim, bunga e'tiborli bo'lishimiz lozim. Insonni bir e'tibor bilan agar tafakkur qilsak, misol uchun o'sha qarash, nazar solish kerak bo'lmaydigan holatlarni agar nazar solinsa, bu insonning xotirasiga darhaqiqat ta'sir qiladi. Va yeydigan, iste'mol qilayotgan mahsulotlarda ham bu narsa
o'zining moddiy jihatdan va ruhiyatga ta'sir qiladigan joylari borki, mana shu narsalar aytilgan. Bu bejizga emas va bunga e'tiborli bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. Endi ba'zi irimlar bor, uni agar asosi bo'lmasa, bir dalili bo'lmasa, ularga aksincha e'tibor bermaslik kerak bo'ladi. Inson qanchalik o'sha narsani e'tibor berib fikrlasa, o'sha narsa bir haqiqatga aylanishi ham mumkin. Kim nimaga ishonsa, o'sha narsa ro'y beradi deyshadi. Shuning uchun bu inson tafakkuri ilohiy va nabaviy ma'lumotlarga qattiqroq, ishonchliroq bo'lsa va turli xil mishmish, turli xil asossiz gaplardan uzoq bo'lsa, mana shu narsa afzal hisoblanadi deb bilaman. Mana shu bilan kundur yilim haqida tibbi nabaviyda kelgan ma'lumotlarni yakunladik. Ushbu mahsulot haqida zamonaviy tibbiyotda ham, tabobatda ham ma'lumotlar kelgan. Tabiblarimiz bundan unumli foydalanishadi. Mana bir shu qatorda Shavkat Xo'ja Shoshiy tabib ustozlardan birining keltirgan ma'lumotlarini tajribalaridan olingan manbalardan keltirgan ma'lumotlaridan ham ulashishga urinib ko'ramiz. Ushbu kundur yelimi Hind va Arab diyorlarida o'suvchi kundur degan daraxtdan chiqadigan yelim bo'lib, mizoji quruq va issiq, ta'mi yoqimli, hidi esa xushbo'y. Uni yolg'iz o'zini, shuningdek murakkab dorilarning tarkiblarida ham turli xil qo'shib aralashtirib ishlatiladi. U miyadagi, badandagi, o'pkadagi ortiqcha balg'am va hulliklarni quritish, miyaning eng chuqur yerlaridagi tiqilmalarni ochish xususiyatiga egadir. Shu xossasi bilan u xotira va zihnni kuchaytiradi hamda aqlni o'tkirlashtiradi, dedilar. Uni chaynab yurilsa, yuqoridagi ta'sirlarni ko'rsatadi va milklarni mustahkamlab, og'izni xushbo'y qilib, tomoq va nafas yo'llaridagi ortiqcha balg'am va hulliklarni quritib, angina, buqoq bezlarini davolab, tomoq og'riqlarini qoldirar ekan. Yana unda yaralarni quritish xususiyati ham bor. U oshqozon, 12 barmoq ichak, bavosil kasalligida hamda buyrak, qovoq, siydik yo'llaridagi yaralarni ham quritib davolaydi. Teridagi toshmalarga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Uning maydalangan talqonini chipqon va ko'z yaralarga g'oz yo bodom yog'lari va asal bilan aralashtirib bog'lansa, ularni tezda yorib quritadi. Uning mayin qilib maydalangan kukunidan oz miqdorda olib, ko'zning ichiga sepib turilsa, undagi o'sgan ortiqcha etni, kiprik, qizil qontalashlarni, govmitcha bo'ladimi va turli pardalarni yeb ko'zni nurlantiradi. Uni asalga aralashtirib, turli xildagi so'gallarga qo'yib bog'lansa, ularni qo'porib tushiradi. Kundur yelimi saraton o'smalari va yaralar hamda ayollardagi bachadon miyomasi kabi kasalliklar uchun ham sezilarli ta'sirga egadir. Uzum sirkasiga kundur yelimini aralashtirib, yuzdagi va badandagi sepkil hamda dog'larni artilsa, ularni ketkazadi. Ayollar kasalliklari hamda bavosil kasalligida 100 gram kundur yelimini 100 gram tog' asaliga aralashtirib, no'xat kattaligida olib, sterillangan bintga o'rab, kasallangan a'zoga kechqurun yotishdan oldin qo'yib yotiladi va ertalab olib tashlanadi. Ushbu yelim, kundur yelimi ishlatiladigan barcha kasalliklarda uni odatda yarim choy qoshiqdan 3 mahal och qoringa 20 kun ichiladi. Uning tutaqisidan, ya'ni tutatilgan tutuni jinlarni qochiradi. Uning tutatqisidan jinlar qochar ekan. Shuning uchun ham uni sehrga qarshi ishlatiladigan dori vositalari qatorida qo'llaniladi. Mana ajoyib ma'lumotlarni keltirgan ekanlar Shavkat Xo'ja Shoshiy va boshqa ma'lumotlar boshqa tabiblar tomonidan ham bu borada o'zlarining tajribalari mavjud. Imkon qadar bularni ham yetkazishga, ulashishga harakat qilamiz. Bugun ko'p mahsulotlarni o'tmaymiz, balki mana shu bitta mahsulotning o'zi bizga o'rganishimizga kifoya qiladi deb o'ylayman. Inshaalloh keyingi darsda laban, ya'ni sut haqida so'z yuritamiz.
sut haqida ma'lumotlar ham ancha ekan. Shuning uchun buni alohida bir dars qilib ulashishni niyat qildik. Undan so'ng lahm go'shtlar haqida, go'sht haqida. Bu ham o'ziga yarasha katta mavzu. İnşallah keyingi derslerde yoritishga harakat qilamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Alloh taolo o'zi ilmimizni foydali qilsin, ziyoda aylasin va yaqinlarimizga ulashishga nasib aylasin, ulashishni nasib aylasin. Alloh taolo barchamizni afiyatda qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.